assalomu alaykum davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan joriy yilning yigirmanchi oktyabrdan birinchi dekabrga qadar yashil makon umummilliy loyihasi doirasida dolzarb qirq kunlik kuzgi ko'chat ekish ishlari tashkil etildi bunda birinchi navbatda ko'chat ekish ishlarini to'g'ri tashkil etish maqsadida hududlarda shtablar faoliyati yo'lga qo'yilib olimlar va tajribali mutaxassislardan iborat ekspert guruhlari hamda davlat ekologiya qo'mitasining hududlardagi biriktirilgan xodimlari tomonidan amaliy ko'mak va nazorat tahil ishlari tashkil etildi shuningdek ekspert guruhi tomonidan ko'chatlarni ekish va parvarishlash bo'yicha ilmiy amaliy qo'llanma tayyorlanib barcha hududlarga yetkazildi ekish ishlarini tashkil etish bo'yicha tajribali agronom olim va bog'bonlar ishtirokida yetti yuzdan ortiq amaliy seminarlar o'tkazildi shu bilan birga ko'chatlar va narx navosining ko'chatlarni narx navosining barqarorligini ta'minlash maqsadida maqsadida tuman va shaharlarda to'rt yuz ellikka yaqin yarmarka savdo nuqtalari tashkil etildi kuzgi ko'chat ekish mavsumida respublikamiz bo'yicha yetmish olti million to'rt yuz uch ming dona ko'chatlar ekildi hamda jamoatchilik va davlat ekologik nazoratini amalga oshirish maqsadida tashkil etilgan yashil makon elektron platformaga joylashtirildi shundan fermer xo'jaliklari va ixota daraxtzodlarida 30 million mahallalar va boshqa aholi punktlari hududlarida 19,5 million ishlab chiqarish va xizmat ko'rsatish obyektlarida sakkizu o'ndan ikki million obodonlashtirish obyektlarida 9 million ijtimoiy soha obyektlarida 7 million avtomobil yo'llari yoqalarida ikki million sakkiz yuz tup ko'chatlar ekilib yo'l bo'ylari obodonlashtirildi shuningdek sanoat va ishlab chiqarish obyektlari atrofida yashil belbog'larni tashkil etish bo'yicha ham jadal ishlar olib borildi dolzarb qirq kunlik tadbirida dala maydonlari fermer xo'jaliklari chetida tutzorlar tashkil etish etildi va alohida e'tibor qaratildi dala ekinlarining sovuq urishi garim sel issig'idan saqlash shuningdek tuproq suv va shamol erozasini oldini olish maqsadida hududlarda o'n yetti millionga yaqin dona tut daraxtlari ko'chatlari ekildi ekilgan ko'chatlarni sug'orish tizimi holati yuzasidan olib borilgan o'rganishlarda bu borada qator muammolar mavjudligi aniqlandi shu munosabat bilan e'tiborimizni suvsiz va cho'l hududlarida ko'chatlarning sug'orish tizimlarini yangicha usulda kam suv talab etiladigan innovatsion yechimlar orqali hal etishga qaratmoqdamiz yashil makon umumiy loyihasi doirasida joriy yil kuz mavsumida ekilgan daraxt va butalar ko'chatlarini saqlab qolish sug'orish tizimlaridagi mavjud kamchiliklarni bartaraf etish va agrotexnik qoidalar asosida parvarishlashni tashkil etish bo'yicha davlat ekologiya qo'mitasi tegishli vazirlik va idorarbilan birga quyidagi vazifalarni amalga oshirish bo'yicha chora tadbirlar belgilab olindi va amalga oshirilmoqda e'tiboringiz uchun rahmat